بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: فرزندنين أطول ناس استيقى حقوق لرنما لرديبتلا. حقيقة فرزندنين ota ustida, otaning farzand ustida, erning xotini ustida, xotinning er ustida, bularning hamma-hammalarini bir-birlari ustida huquqlari bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, inna li waladika alayka haqqo va inna li ahlika alayka haqqo. Seni bolangni ham seni zimmangda haqqi bor. Seni ahlingni ham seni zimmangda haqqi bor. Balki va inna li nafsika alayka haqq va inna li badanika alayka haqq. Senin nafsinni ham badaningni ham senda haqqi bor deganlar. A'ti kulladhi haqqin haqqahu. Har bir haqq evaziga egasiga haqqini bergin deganlar. Har bir haqq egasiga haqqini bergin. Adolat shu degani. Hamma haqq egasini haqqini ado qilish. Farzandning ota-ona zimmasidagi huquqlari birinchi o'rinda ota zimmasidan boshlanadi. Tug'ilishdan oldin birinchi o'rinda ota zimmasiga tushadi farzandni haqqi. Buki ota farzandga soliha bir ayol tanlashligi. Endi soliha ayol tanlashligi uchun undan oldin yana bir ishni qilib qo'ygan bo'lish kerak. Uning u erkakni yigitni o'zi solih bo'lish kerak. Chunki qachon u soliha ayolni tanlaydi? O'zi solih bo'lsa Alloh taolo oyatda aytganidek, at-toyibatu lit-toyibin. Pokiza ayollar pokiza erkaklarniki degan. Ha, demak, o'zi bir tutruqsiz odam bo'lib turib endi farzandimni meni zimmamdagi haqqi ekan, men bir yaxshi ayol topmasam bo'lmaydi degan gap befoyda. Izlang, izlang, baribir o'ziga o'xshagandan ortig'ini topmaysiz. Hamma sohada o'ziga o'xshagandan ortig'ini topmaysiz. Ana shuning uchun u farzandni haqqi ekan deb uni izlashdan oldim. Birinchi o'rinda yana orqaga qaytishimiz kerak bu nima? Erkak o'zini o'zi tuzatgan odam bo'lish kerak. Mana buni Hizr alayhissalom qissasida ishora qildi-yu Alloh taolo. Hizr alayhissalom bilan Musa alayhissalom kelib, ikkita payg'ambar buzilib yotgan bir devorni tiklab qo'ydi. Qissani oxirida nega unday qilding desa, keyin aytdiki: "Amal jidaru fakana li ghulamayni yatimayni fil madinati." Kaf surasida kelgan oyat. Mana bu devor shahardagi ikkita yetim bolaniki edi dedi. Ularning otalari solih odam edi. Shuning uchun Robbing istadiki, mana bu bolalar balog'atga yetsa-da bir xazinasini chiqarib olsa dedi. Demak, ota solihligi kerak bo'lsa o'lib ketgan bo'lsa ham farzandiga mana manfaat deyapti. Xor bo'lmayapti farzand. Payg'ambarlar kelib uni xizmatini qilib qo'yapti. Demak, birinchi o'rinda ota o'zi u ayolni tanlashdan oldin o'zi insoblik, solih bir inson bo'lish kerak. Keyin unga yaxshi bir ona tanlashligi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, "Tunkahul mar'a li arba'." Ayol 4 narsasi uchun nikohlanadi deganlar. Ya'ni odamlar ayolga 4 narsasi uchun uni uylanishni istashadi. Birinchisi lidiniha. Din uchun uylanadi kimdir. Keyingisi vali irdiha, obrus uchun uylanadi kimdir. Keyingisi vali jamaliha, kimdir jamol uchun o'rganadi, chiroy uchun ya'ni. Keyingisi vali hasabiha, kimdir uni obrusi uchun uylanadi. To'rtta narsa uchun uylanadi. Xo'p, inson qaysi narsa uchun uylanish kerak? Mol uchunmi? Obrusi uchunmi? Chiroyi uchunmi? Dini uchunmi? Nima uchun uylanish kerak ayolga desa, favfar bedatiddin taribat yadak deganlar. Sen shu dindorni qo'lga kiritgin, qo'ling tuproqqa belansin deganlar. Demak, ona tanlashligi deganda ana shuni tanlaydi. Dindorini qo'ling tuproqqa belansin deganini ulamolar buni sharhida aytishganki, hadis sahih avval aytib qo'ydik, hadis sahih Buxoriy keyin hadis. Bu qo'ling tuproqqa belansin deganda bir tahdid bor. Ya'ni agar shu dindorini uchun qo'lga kiritmasang, qo'ling tuproqdan chiqmaydi degan. O'zimizda ham borda bu narsa. Hech masalan bir kun ko'rmagan odamga nima deydi? Shu qo'li tuproqqa belanib yuribdi deydi. Ya'ni hech bir kun ko'rmadi degani.
Mana bu insonga ham go'yoki shu narsa aytilyapti. Agar bir ayolga uylanganda shu dini uchun uylanmasang, kimni qizi ekan o'zi bu deb qarab tursang, yoki xunuk ekan deb qarab tursang, yoki bir qashoq oiladan ekan deb qarab tursang, ana bu narsalar uchun uylansang, qo'ling tuproqdan chiqmaydi degan. Ya'ni xor bo'lasan degan. Din uchun uylan. Farz bezati din degan. Bu masalan qo'ling tuproqqa belanadi. Birinchi haqqi farzandi mana shu. Unga bir solih ona tanlaydi. O'z navbatida ayol ham unga bir solih erkak tanlaydi. Kim ko'ringan bo'lsa, ana u chiroyli bor ekan, yoki obro'si bor ekan, yoki mol dunyosi bor ekan deb unga tegib ketavermaydi. Ona ham o'z navbatida shunaqangi bir solih erkak tanlaydi. Musa alayhissalom qissasini aytib berdik-ku bunda. Musa alayhissalomni mana uylanishlaridagi qissada Misrdan qochib chiqib, keyin Madyan tomonga bordilar. Madyan tomonda Shuayb alayhissalomning ikki qizini o'shanda uchratib qoldilar. Qissa uzun, bizda mana bu hozir mavzuimizga tegishli joyi. Shu ayol borib keyin otasiga aytadi. Ya abatistajirhu inna khayra man istajartal qawiyul amin. Ey otam, mana shu kishini ishga oling deydi. Musa alayhissalom ko'rsatib aytadi. Shu kishini ishga oling. Otasiga o'zi taklif qilyapti ishga olishlikni. Buni tagida bir gap bor ediki, ya'ni shuni kuyov qiling degandek bir gap bor edi. Inna khayra man istajarta, siz mana bu ishga olgan insonlarning yaxshisi, quvvatlik va omonatdor bo'lgan inson derdi. Ana bunda ikki xislatni ishora qilib qo'ydi. Quvvatlik deganda, ya'ni u quvvat bu dunyoviy hamma uning yechimi, dunyoviy masalalar. Mana pul topishimi, obro' topishimi, mansab topishimi, hammasi bu nima bilan? Quvvat bilan erishiladi. Ikkinchi sifati esa al-amin. Amin ya'ni dindor degani, ishonchlik. Dindor inson. Shu ikki xislatini tanlayapti mana. Hech bir yerda surishtirib o'tirmadi. O'zi bu kim ekan bu? Quvilib kelgan, qochib kelgan inson Musa alayhissalom. Unda na bir oila bor Musa alayhissalomda. Otasi kim, onasi kim? Yo'q, hech kim yo'q. Unda bir na mol bor. Hech vaqosi yo'q. Shuning uchun ham shu ikkita ayolni qo'yini sug'orib berib, Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir degan. Ey Robbim, menga tushirgan bir har qanday yaxshiligingga muhtojman men. Hech vaqosi yo'q. Hech vaqosi yo'q o'tirdi Musa alayhissalom. Daraxtdagida yotgan bo'lgan. Keyin Musa alayhissalom mana bu yerda hech qanaqa obro'si ham yo'q. Demak, shu holatda turgan paytlarida mana Alloh taolo kishiga yetkazdi. Qarangki, mana Rasulullohning hadislarining tasdig'i. Hozirgi kunda mana ko'p yigitlar qayerdan bir xotin topsam ekan deb shu sarson-sargandon bo'lib, yaxshi ayol topsam ekan deb izlab yurganlar yoki qizlar, ayollar qayerda bir solih bir turmush o'rtoq topsam ekan deb yurganlar. Bu girdi kapalak bo'lib bu dunyoni izlashdan ko'ra joynamoz ustiga chiqib izlash kerak buni. Ya'ni ana shunaqangi bir solih erdi yoki bir solih ayoldi. Joynamoz ustidan izlang. Alloh taolon o'zi sizga yetkazadi. Ayol o'zini ishini qilib, iffatini, hayosini qilib yursin. Erkak o'zini ishini qilib, iffatini, hayosini qilib yursin. Qayda qiz bor ekan deb hammani tikilamasdan ikkalasiga ham Alloh taolo o'zi yetkazadi. Musa alayhissalom mana qarang, Misrdan qochib chiqib, daraxt soyasiga borib tagida yotibdi. Ey Robbim, menga qanday yaxshilik tushursang ham muhtojman deb. Ana qizlar qo'yini boqib yuribdi. Hayo bilan yuribdi. Alloh taolo Qur'onda ularni sifatlab qo'ygan va ja'atu ihdahuma tamshi ala sihya. Hay ayollarning biri keyin hayo bilan kelib Musa alayhissalomning otasini oldiga chaqirib bordi. Bu dunyoni narigi burchagidagi erkak bilan dunyoni narigi burchagidagi ayolni Alloh taolo mana shunday uchrashtirib birlashtirib qo'ydi. Ikkalasi ham o'zining ishini qilgan paytda. Mana bu Allohning so'zini, ana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zini tasdig'i, Allohning so'zini ham yuqoridagi at-toyibatu lit-toyibin degan so'zni tasdig'i va Rasulullohning hadisini tasdig'iki al-arvohu junudu mujannada deganlar. Ruhlar to'dalashgan jamoat. Agar jasadlar dunyoning narigi chekkasida, bu narigi chekkasida bo'lsa ham ruhlar to'dalashgan jamoat. Fama ta'arufu minha talaf deganlar. Shu ruhlardan nimaiki bir-biri bilan yaqin tanish bo'lgan bo'lsa, tamom, bular birlashadi. Fama ta'arufu minha talaf. Dunyo narigi chekkasida bo'lmaydimi? Shu ruhlari bir xilmi? Bir-biriga munosibmi? Shular birlashadi deganlar. Fama tanakaru minha ixtalaf. Ana ruhlardan qaysiki bir-biriga teskari bo'lsa, bular ham bir-biriga teskari bo'ladi. Hech ularni birlashtirib bo'lmaydi.
Demak, mana shu narsani tushunib olish kerak. Birinchi farzandning haqqi buni otani ham, onani ham zimmasidagi. Ular o'zaro ikkalari bunisi solih erkak, bunisi solih ayol tanlashligi. Nima bilan desa, uni o'tirib hisob kitob bilan emas, taqvosi bilan. Ikkalasi ham taqvosi bilan shuni tanlashligi. Keyingi haqqi birinchi o'rinda endi mana qo'shilayotganda erkak bilan xotin shar'iy uslubda qilinishligi bu ishlar. Toki Alloh taolo shaytonga qo'ygan tahdidi amalga oshib qolmasin. Alloh taolo shaytonga aytgan: "Va sharikhum fil amvali val avladi." Sen bor degan. Odamlarga mol dunyosi bormi, bola chaqasi bormi, shirik bu degan. Ha, Alloh taolo shaytonga shu tahdid hisob qo'ygan. Bor, bilganing qil. Bola chaqasigacha ham shirik bu. Ya'ni kerak bo'lsa xotiniga ham qo'shilib yot degani. Hamma narsasiga shirik bu. Mana shu xotiniga shaytonunga qo'shilib, o'zi ham qo'shilib shu bolasi bir shayton sifat bola bo'lib tug'ilmasligi uchun shar'iy shu uslubni qo'llashligi kerak. Sunnatda kelgandek qilib qo'shilishligi, sunnatda kelgandek duoni aytishligi. Bismillah, Allohumma jannibna shayton va jannibish shaytona ma rizqtana. Bizni shaytondan va bizga rizq qilib berayotgan bu bolangni ham, bolani ham ana bu shaytondan chetlatgin deb duo qilinishligi. Bu yana haqlar ana shunaqa davom etaveradi. Keyingi haq endi farzand onani qornida bo'lgan paytida shuni solih bo'lishligini Allohdan so'rash. La in ataytana solihan, Alloh taolo Qur'onda mana o'rgatgan odam bilan havo duo qilganligini, bizga solih farzand bersang biz shukr qiluvchilardan bo'lamiz deb duo qilgan. Yoki aynan odam bilan havo bo'lmasa ham mutlaqo har qanaqangi insonni duo qilishini o'rgatgan. Bizga solih farzand ber deb duo qilar. Shu tug'ilayotgan farzandi solih bo'lishligini. Yoki mana nimani qissasida Oli Imron surasida Inna Alloha astafa Adama va Nuha va ala Ibrohim va ala Imrona ala al-alamin. Alloh taolo Imronning xonadonini butun olamlardan tanlab oldi degan oyatda. Odamni, Nuhni, Ibrohimning ahlini va Imronning xonadonini butun olamlardan tanlab oldi. Imronning xonadoni kim edi? Imronning xonadoni Iso alayhissalomning onasi Maryamni ota-onasi edi. Ya'ni Iso alayhissalomning bobolari edi. Iso alayhissalom bobolari edi. Alloh shularni tanib oldi. Shu ayol nima qilgandi qarang? Shu ayol mana duo qilib so'ragandi qornida Maryam borlik paytida. Robbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Qornimdagi shu bolani senga men bahshida qildim. Sen uchun ozod qildim, shuni qabul qilgin degandi. Ya'ni shu farzandini tug'ilishligidan maqsadini Allohning yo'lida xizmat qilishligi qilgandi. Keyin farzand tug'iladi. Farzand tug'ilgandan keyin moddiy huquqlar boshlanadi unga. Moddiy huquqlar birinchi o'rinda unga ism qo'yish. Chiroyli ism tanlash. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan ismlardan Ahabbul asma ilallohi Abdulloh va Abdurrahman. Allohga eng suyukli ismlar Abdulloh va Abdurrahman ismi. Yoki tasammu bi asma ila anbiya deganlar. Anbiyolar ismlari bilan nomlaninglar deganlar. O'zlari o'g'illariga Ibrohim deb ism qo'yganlar. Bu ham bir huquqlardan. 7 kunlik bo'lganda uni sochini olishi, sochini vaznchalik keyin sadaqa tilla yoki kumush sadaqa qilishligi va unga aqiqa qilishligi va keyin farzandni tahnik qilish, tahnik ya'ni tanglayiga bir shirinlik surishlik, hammasi bular moddiy huquqlar. Bular farz emas, hammasi. Shunchaki bir urf odat bo'lib qilinadigan va sunnat bo'lib qilinadigan ishlar bular. Ism qo'yishdan boshqa, ism qo'yishlik albatta shart. Bu to'g'risida bir rivoyat kelgan mashhur. Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilishadi. Bir inson kelib o'g'lidan shikoyat qilib keladi. O'g'lim menga oq bo'lyapti deydi. Umar radhiyallohu anhu o'g'lini chaqirib shunda: "Nega otangga oq bo'lyapsan? To'at qilmaysan otangga?" desa aytadiki: "Xo'p, meni ham haqqim bormi otam zimmasida?" deydi. "Ha, sening ham haqqing bor." "Nima haqqi?" desa: "Senga bir solih ona tanlashi, keyingisi tug'ilganingda bir yaxshi ism qo'yishi" deydi. "Keyingisi senga bir kitobning ta'limini berish, dinni o'rgatish" deydi. Shunda haligi farzand aytadiki: "Allohga qasam, menga yaxshi ona tanlamagan" deydi. "Allohga qasam, menga bir yaxshi ism ham qo'ymagan" deydi. "Allohga qasam, menga hech vaqo o'rgatmagan" deydi.
Hozirgi kunda ham xuddi shu ahvol mana ko'p otalarda keyin yuradi. Nega bolam o'qimayapti? Nima qilsa ekan? Bolam tarbiyalasam ekan. Nega bir dinda bir xizmat qiladigan odam bo'lmayapti? Kerak bo'lsa dunyosi ham xarob, otasi ham onasi ham kuydirgan. Nega shunaqa bo'lyapti deydi. Ana Umar roziyallohu anhu shunda aytganlarda, "Ha sen bolangga oq bo'l bo'lsang-ku, bolang senga oq bo'lishdan oldin" degan. Otasiga qarab aytgan. Nima talab qilasan bolangdan? O'zimiz aytganda ikkayini o'rasan. Faqat o'sha la yotih deyiladi. Sen nalunga bir narsa bermagan bo'lsang, u ham senga hech vaqo bermaydi. Man la yarham la yurham. Rahm qilmagan odamga o'ziga rahm berilmaydi. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih Buxoriyda kelgan hadis. Bir kuni o'tirsalar bir arobiy kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hasanni olib o'pib o'tirgan bo'lganlar, nabiralari. Shunda haligi Hasanni o'pib o'tirganliklarini ko'rib, arobiy aytadiki, "Sizlar bolalarni o'pasizlarmi?" deydi. "Mening 10 ta bolam bor. Allohga qasamki, birortasini shu vaqtgacha o'pmaganman" deydi. Shunda Rasululloh shu yuqoridagi hadisda aytganlar, "Man la yarham la yurham." Kishi rahm qilmasa, rahm qilinmaydi unga ham. Ya'ni sen o'sha bolajag'anga rahm bermadingmi? Endi qaraganingda ular meni qaraydi, parvona bo'ladi, menga rahm beradi deb ovora bo'lib o'tirma. Bermaydi. Qaydan beradi? Sen bermagansan, yo'q. Nimani beradi? Maza af'al in naza'allohu fi qalbika in naza'allohu min qalbika rahma deganlar. Men nima qilay? Alloh qalbingdan shu rahmatni sug'urib qo'ygan ekanda deganlar. Demak, ana shunaqangi bo'lsa, sog'lom farzand bo'lib yetishligi uchun oldindan o'sha nimanidir berish kerak. Umar azlanu yuqoridagi rivoyatda aytilgandek, uni onasini tanlash, tug'ilganda yaxshi ism qo'yish yoki unga mana ta'lim berish kitobni dinni o'rgatish. Ha, odamlar hozir mana o'rgatyapti, hamma narsani o'rgatadi. Borini berib, subhanalloh, odamlar hozir borini berib bitta farzandini shu o'qisin deydi. Hali o'qishga kirgizib qo'yadi, pora bilanmi, pul bilanmi, nima bilan bo'lsa ham ko'tarmasa ham shu qobiliyati yo'q bo'lsa ham yo'q o'rganib ketadi, shu tiqib qo'yadi. O'qishga kirgizib qo'yadi. Ha, endi agar mavud bir dinni ta'limiga kelsa, bir 100 so'mlik bir namoz kitobini olib ber desa, hali qizg'anchiqlik tutib qoladi. Hozir shu yaxshi emas, hozir sharoitim yomonroq. Nimani kutadi bu boladan? Hop, seni shu farzandingni kuyib pishibsan mana qariganda meni qariydi, parvarishlaydi deb. Hali yetasanmi shu farzanding seni parvarishlaydigan zamonga? Mavhum narsa, ya'ni noaniq. Xo'p, yetding ham deylik. Shu farzandingdan necha yil rohat ko'rasan dunyoda? Ana 10 yil. Qarigan chog'ingda 20 yil. Ha, boring ana 30 yil mana. Shuning uchun shu farzandingdan 30 yil rohat ko'rish uchun hali noaniq. Ha, boring sen ana shu borsa shu. Shu 30 yil bir farzandingdan rohat ko'rish uchun umringni borini shunga sarflaysanmi? Shunaqa qilyapti odamlar hozir mana. 40 ga kirguncha bir odam o'lgidek ishlaydi. Nima qilasan shu bolalarim deydi. Ha, shularni o'qitayapman deydi, maqtanadi. Bir yaxshi odam bo'lyapsizlar deydi. 40 yil umrini sarf qiladi odam gohida noaniq bo'lgan, hali necha yil foydasi keladi noaniq bo'lgan bir farzandiga. Buni yomon deyotganmi? Yaxshi. Lekin oxiratda seni abadiy rohatlanishliging yoki abadiy xor bo'lishliging ham ana shu farzandingni kim bo'linishiga bog'lab qo'yilgan. Shuni ham unutma. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqud." Kishiga gunohkorligiga kifoyaki, u o'zining qo'l ostida bo'lgan insonlarga, o'zining qo'liga qarab turgan insonlarni zoya qilishi deganlar. Ya'ni ana shu ularni tarbiyasini bermasligi. Shu yetadi senga oxiratingni kuydirishligiga. Qiyomatda borganingda sen ana shu etagingdan tutib jahannamga olib kirib ketishlikka yetadi agar tarbiya bermagan bo'lsang. Chunki Rasululloh hadisda alad ogohlantirib qo'yganlar. Ogoh bo'linglar. Kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyati. Har birlaring boshlisizlar va har birlaring so'ralasizlar deganlar. Arajul ra'in fi ahli bayti va huwa mas'ulun an ra'iyati. Erkak butun ahli baytidan boshliqdir va butun ahli baytidan so'raladi. So'raladi. Shunchaki o'tib ketib qolmaydi, men nima qilay bo'lam ekan dedim. So'raladi. Qu anfusakum va ahlikum nar deb qo'ygan. O'zlaringni ham, ahlingni ham jahannam o'tidan saqlaylar deb qo'ygan. Ta'limini beradi shuning uchun ham. Mana dunyosiga ayamay qancha bo'lsa tiqishtirayotgandek, ozroq
o'zini ham va o'sha farzandini ham oxirati obod bo'lishi uchun ozroq mana bu tomonga ham qarash kerak. Nima qilish kerak shu farzand odam bo'lishi uchun? Yoki o'zini dunyosini ham kuydirmaslik uchun nima qilish kerak? Shuni ham bir diniy ta'limini o'rgatish kerak. Ha, bolani qizg'anib unaqa qilib paypaslayvermaslik kerak. Ha, odamlar shu hozir bahona topilgan. Ha, nima qilaylik? Hamma hozir adashib ketyapti deydi. Allohga yaxshi gumon qil. Alloh hadisda nima degan? Hadis qudsiyda ana inda zanni abdi bi. Men bandamni men haqidagi gumonidaman. Indonna xayran fa xayr va indonna sharran fa shar. Fal yarun nabiy masha. Yaxshi gumon qilsa yaxshi, yomon gumon qilsa yomonman. Xohlagan gumon qilsa. Ha, sen o'zi yomon gumonni qilib olgansan, bolam adashib ketadi. Adashatdi. Nega Allohga yaxshi gumon qilmaysan? Xo'p, bitta bolasi adashib ketgan bo'lsa, sen ham adashib ketish kerakmi? O'qitmaydi, qo'ymaydi, qizg'anadi, yo'q, adashib ketadi deydi. Xo'p, o'qimasa adashmaydimi? Sarf solihat mashhur gapi bor, bir kishi kelib so'ragan. O'sha kishining ismlari nimaligi yodimdan chiqdi. Bir mashhur bir sarf solihlardagi bir kishidan so'rashgan. O'qiganlar qarasak adashib ketyapti. Shuning uchun biz o'qimoqchi emasmiz, nima qilaylik degan. Yaxshimi shu fikr? Qarasak o'qiganlar adashib ketyapti. Shunda o'sha aytganlarki, o'qiyotganlar adashgan bo'lishi mumkin. Lekin ichida to'g'rilari ham bormi? Ha, bor. Inkor qila olmaysiz. Lekin shuni bilib qo'yginki, o'qimaganlar hammasi adashgan degan. Shu gap yetadi mana. Xo'p, mana o'qiganlar adashibdi mana. Bitta ikkitasi adashib ketib qoldi. Lekin o'qimaganlar hammasi adashgan. Mana voqelik guvoh o'sha shunaqa qilib farzandini qizg'ansin. Kimni sigar chakib ketgan, kimni nasha chakib ketgan, kimni ichgan, kimni chokkan. Ho, yaxshi bola degani ham hali o'zi u dinini nimaligini tushunmay yurgan odam. Mana bu ma'naviy huquqlar. Farzandni haqqi bu ota zimmasida. Farzand ham so'raydi, qiyomatda Alloh ham so'raydi uni. Keyin farzand tug'ilgandan keyin albatta yana moddiy huquqlar bor. Uni ta'minlash, kiyim kechagi, rizqi, turar joyi alil mavludila. Alloh taolo buni hammasini Qur'onda mavludunlah zimmasida degan. Mavludunlah ya'ni ota zimmasida. Hammasi buni ota zimmasida. Hattoki ona masalan emizishga qodir bo'lmasa yoki emizmayman desa, unga enaga topish, enagasini pulini berish kerak bo'lsa, hammasi ota zimmasida. Va hattoki ona o'zi shunga haq talab qilsa ham, bu ham ota zimmasida. Ya'ni bolaga emizayotganligi uchun haq talab qilsa, bu ham ota zimmasida. Bu moddiy huquqlar. Va endi mana farzand balog'atga yetgandan keyin uni uylantirishlik yoki qiz bola bo'lsa turmushga berishlik. Buni moddiy ta'minoti otani zimmasida bo'lmasligi mumkin, xususan o'g'il bolaniki. Ammo qiz bolaniki uni bir kerakli joyga ta'minlab olib berishlik bu otani, onani zimmasidagi narsa. Ya'ni qiz bolani balog'atga yetguncha uni tarbiyalab, parvarishlab, balog'atga yetgandan keyin uni bir yaxshi joyga uzatishlik bu otani zimmasidagi, onani zimmasidagi narsa bo'ladi. Bu huquqlar mana bu otani, onani zimmasidagi farzand haqlari qisqacha bu xotirimizga kelgani mana shu. Alloh a'lam.